Assalomu alaykum. Men bu qanday qilib videolarga ostiga yeziq kirgizishni ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lgan. Shuni shu videoyimga oldim. Men odatda video tashlasam shu InShot degan bu applikationni ishlataman. Lekin buningda men videoni bosgandan keyin men qo'shmoqchi bo'lgan videoni tanlab ya bo'lmasa bir rasmni tanlasammi? Ama e'lon ichida ketib qoldi. Chunki men buni haqsiz ishlataman. Shunga bu e'lon chiqib qoldi. Bir necha sekund turdi bu ekranda. Endi bu o'chirib o'tish belgisi chiqqanda o'chirib olsak bo'ldi. Menga subtitle yani yeziq kirgizmoqchi bo'lsam ostiga. Men tekstni bossam masalan Lion King bunu ostiga surib qo'ysam bo'ldi. Endi bu xatning qancha davomlashtirilgani bundoq ko'rsak bo'ldi mana. Uchida. Endi menga kelganda yana bir tekst qo'shimiz. Living in forest desem andın bu yana davomlashadi. Mana tekst chiqdi mana. Andın mana rasmni uzatib qo'ysam tekst ikkinchisini ko'ra olamiz. Mana. Mana rasmni mana tekstni kichiklatgan bo'ldi. Bunaqaroq qilib chiqarsa shunaqangi mana. Mana rasmning o'rniga har qanday bir video bo'lsin bo'ldi. Endi to'g'ri bir so'ratimiz, yoki muzik kirishtirmoqchi bo'lsak buni o'zimiz tanlab sharoitini kirgizsak bo'ldi. Odatda videoni mana mesela ishlayman. Bu eng yuqorisi resolution 1080p degan. Shuni saqlasamlar bitadi degan gap. Nima video tayyor bo'ldi. Shunaqa.